Abdülaziz, Abu, Sparkus. Ko'pchilik buni koptoga o'xshatadi. Spark rostdan ham yumshoq yuradi. Spark oldi ishiga. Sulaymon aka. Ayo, yaxshi yoplar ekan ishiga. Spark baloni ingichkaligidan samokat balonga o'xshaydi. Dashi Matiz baloni undan qalin. Zato osmonimiz bu soffo. Buni yana bitti minusi bagaj kichkinaligi. Chunki narsa qo'ysa gaz qo'yib bo'lmaydi. Gaz qo'ysa narsa qo'yib bo'lmaydi. Lekin yaxshi narsa bo'lsa sig'dirsa bo'ladi. O'rtoq sparkizatsiyasi har qimmat ekan, ha? Ha, shunaqa. Bu zo'r idea ekan, o'rtoq 94 millionlik spark olamiz, maydalab sotamiz. 150 million o'tdi-ku. Nima? Bu nima ketdim. Endi to'xtamayman. Sparkni ham o'shaga suv tuzigan umuman bilib bo'lmaydi. Sedesato, Bunyodkov stadionida. Qo'li yoki bo'lmasam boshqa joyga chiqib turadiganlar. Biz lentaga yangi video joyladik, bemalol kir. Mashina nima beradi? Quloqim bo'yni urishsang, jinnimisan? Azizim, ey mazizim. Gaplashdim, короче, Sergeydan olib kel. Vo, mazaba og'riyapti. Voy, bu nima gap? Tichmisanlar? Mashqir, hazil u. A, shtrafni to'lab kelishim kerak. Bu mashina to'g'ri gaplashsa bo'lmaydimi? To'g'ri tur. Zo'r joy ekan deylik, borib. Ozinga. Kecha bekor choxonaga kelmading, deb bolalar bilan maza o'tirding, ona jin. Sen misan? Arxot tema. Arxot regulyor qildirgan. Qiston. Eman.